Assalomu alaykum. Kanalimga xush kelibsiz. Hammangizga Ramazon oyi muborak bo'lsin. Bugun sizlarga uy sharoitida yumshoq va ko'tarilib, baland bo'lib chiqadigan biskvit ko'rsatib bermoqchiman. Juda ham oson va tez tayyor bo'ladi. Buning uchun bizga 7 ta tuxum, 200 gram shakar, 200 gram un kerak bo'ladi va 1 chimdim tuz. Birinchi bo'lib quruq va toza idishga tuxumlarni oqidan sarig'ini ajratib olamiz. E'tibor bering, tuxum sarig'i oqiga tushib qolmasin. Agar tushib qolsa, tuxum oqi yaxshi ko'pirib chiqmasligi mumkin. Mana tuxumlarimizning oqini endi bir chetga olib qo'yamiz. Tuxum sarig'iga shakarni yarmini solib ko'pirtiramiz. Oz-ozdan shakarni solib, mikserni eng baland tezligida ko'pirtiramiz. Shakarlari yaxshilab erib ketish kerak. Mana ko'pirib chiqdi, shunday oppoq bo'lib ko'pirib chiqish kerak. Shunaqa quyuqligida bo'lish kerak. Endi tuxumni oqini ko'pirtiramiz. Bunga 1 chimdim tuz solamiz. Tuz solsa yaxshi ko'piradi. Tuxumni oqi yaxshi ko'pirsa, biskvit ham mazali hamda ko'tarilib chiqadi. Tuxumlarimiz ayniqsa eski bo'lmasligi kerak. Turib qolgan tuxumlarning oqi ham yaxshi ko'pirmaydi. Iloji bo'lsa yangiroq tuxumdan biskvit qilishga harakat qilinglar. Mana ko'pirib chiqdi. Endi bunga tuxum shakarni oz-ozdan solib ko'pirtiramiz. Iloji bo'lsa yana tuxumni 5-6 soatga xolodilnikka qo'yib, keyin ko'pirtirsa yaxshi ko'piradi. Bunda ham shakarlari yaxshilab erib ketguncha ko'pirtirish kerak. Mana ko'pirtirib oldik. Endi bunga tuxum sarig'ini aralashtirishni boshlaymiz. Aralashtirganda ham sekinlik bilan aralashtirish kerak. Tuxumni oqi juda ham nozik bo'ladi, o'shaning uchun tez aralashtirsangiz suyulib ketishi mumkin. Sekin aralashtirish kerak, lekin tezroq harakat qilish kerak. Juda ham ko'p aralashtirib borsangiz ham tuxum oqi suyulib kamayishni boshlaydi. Endi unni yarmini solib aralashtiramiz, yaxshilab aralashtiramiz. Buni ham sekinlik bilan aralashtirish kerak. Unlari qop ketmasin. Pishganda ham un bo'lib pishib qoladi. Mana yarmini solamiz endi. Qolgan yarmini. Va buni ham yaxshilab aralashtiramiz sekinlik bilan. Endi listimizga pishiriq qog'ozi solib, qolipimizni qo'yib, mana shu xamirimizni solamiz. Meni qolipim 21 sm diametri. Va yaxshilab ustlarini tekislab chiqamiz. Bir ikki marta urib olamiz ichidagi havolar chiqib ketishi uchun. 170-180 gradusda 40-50 minutda pishadi. Endi biskvitimizni sovutishga qo'yib qo'yamiz. Teskarisiga to'nkarib sovutamiz. Mana biskvitimiz tayyor. Mana biroz taglari kuyib chiqdi. Uzr so'rayman. Chunki gazimni tagini o'chirmabman. Yana 10 minutga qo'yib qo'yibman-u, lekin sovutishga qo'yibman. Faqat gazimni tagini o'chirmabman. Bolalar bilan ovora bo'lib. Endi
biskvitimni kesib ko'rsatmoqchiman. Mana ichlari ham yaxshi pishib chiqadi. Mana biskvitimiz tayyor. Bemalol endi bunga krem surtib tort qilishimiz mumkin. Tayyorlab ko'rishingizni tavsiya qilaman. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' salomat bo'linglar.